Assalomu alaykum. Chimyonov kanalining aziz obunachilari, zoyqondan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Chimyon qishlog'i, Navoiy ko'chasidamiz. Birodarlar, o'zimiz Chimyon qishlog'ida Navoiy ko'chasida bir ukamizni necha bosh? Salohini 20 boshmi? 20 bosh qo'shqarlari bor ekan. Arashan paroda, Hisor paroda. To'g'rimi? Yana qanaqa? Yo'q, shu. Ikki xil qo'chqarlari bor ekan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizga yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turing, obuna bo'lishdi yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Hozir qolgan qo'chqarlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Ukamizga kak endi nima desam bo'ladi? Dehqonchilikka o'xshab qolgan narsa. Mana jonivorlarga qarang. Qo'chqarlar ko'rsatib, trivaznini boricha aytib o'tishga harakat qilamiz. Xohlasalaring taroziga, xohlasalaring tuyoqqa kelishlaveradi. Ko'proq tuyoq. Zotga ham ko'proq tuyoqqa, salohida. Asosan zot yo'nalishga qo'yiladi. Ha-ha. Qarang. Ikkitasi belaq turibdi ekan-a. Mana ularni qarang, mana zo'rlari bor ekan, hozir ko'rsataman. Bular arashanmi bular? Salohida? Ha. Qayerdan kelgan bular? Endi Qozog'iston qo'yar. Qani? Bo'ynilar, qani jonivorlar. Endi kamerada qanday ko'rinyapti? Molxonada. Yo'q, mana ko'z bilan ko'rsak yaxshi. Jullarni ola zo'r qilib qo'yishdi. Mashina yaxshigina mashina. Ha? Salohiddin deb qaydan chashardi? Haligi nima desam bo'ladi, tirichilik maqsadida bo'lgan kelishaversa-da, bir ustursin foydalanib. Mana bu yerda ham bor ekan. Hozir akalar ikkita yo uchta qo'chqardan chiqib ko'rsatib turib, ikkita kattasidan chiqib ko'rsatib turib, va salohida ikkita kichkinasidan chiqib ko'rsatib turib, narx aytib qo'yaveramiz. Qolganini endi holatga qarab kelishaveradi, telefon raqamini yozamiz, Telegram bo'ladi, Telegram lakasa tashlab beray, kelib usta ko'rishaverasiz. Hozir bugun bir ikkita bozorga bora olmadim. O'zimiz bozorga aylanib tushdim, Salohiddin qo'chqar ishlab turgan ekan. O'zim qiziqib iltimos qildim, bir ko'raylik qo'chqarlaringizni dedim. Manfaatimiz tegib qolsa, xursand bo'lamiz. Haydang. Mashina o'chsa bo'lamiz tashqariga mashina. Qarang, birinchi kichkinalardan chiqaylar Salohiddinni. Kichkinalardan chiqib narx aytamiz hozir. Ketdik. Mana shu kelasini olib chiqamiz. 100 kilo da ustamıza geliyor mu lan? 100 kilo ya. Bu da? Neç yaşardan bu lan? Bu da koza. Yok ya. Koza mı? Ana koza mı? Bitti ben şu sarıdım. Nasıl? Şu kızı koyacağım. Şu nargile koza. Kettik. Ana koçkarına. Kiyin akak hediyeli mi? Ha? Kiyin akak hediyemiz hazır. Yani bunlar bozorga çıkan koçkarlar. Salahında kaçıdan nargı hediyesi bozordu? Ondan kem vardı. Ondan kem vardı dedi. Ne kilo alıyor bunlar? 95 kilo 100 kilo. Ortası da. 95 kilo 100 kilo. Hiç büzmedi. Bittesi için kursa talağımız mı? Ya kokla geldiniz işte. Zot kiyen bu uğradı. Asosiy zot kiyen. İyi maşallah ma gari. Kozu. Ama tirgen eken size ha? Ha? Tirgen eken. Kızıkkarla kele. Yani hemez kozu yiyken he. İlk dişen basaken bula. Ona karayın. Ne bakalım şimdi? Oltudan kembur gelişir oranın. Gelişir oranın. Arası üstüne koyduk. Tarozga neç bilendiniz? Tarozga... Tarozga doğru kemiğe de. Evet. Bir zaman zot geldik. Kımat rağı olayım ya. Yaşın arası var. Yaşın arası kımat olaydı. Kemiğe de zor aslar. Kopam, ben düşünmeyeyim ben koçkar değil. Lekki ama koçkarlar cüce sıfatı zor akın. Hop. Bozor soramadı ha bugün ha?
Bo'lmadi. Simyon bozor, yakshanba kuni bozor. Kichkinagina bozorcha bo'ladi. Ko'p ham savdo bo'lmadi. Men kirib, bo'lan ketdik deb Simyonga gap chiqdimda. Gap ochiq shuda to'g'rimi? Narikotalardan ko'rsatib qo'yilmas, saroqni. Qoradan ham chiqamizmi? Ketdik. 6 milliondan kam bor, holatga qarab kelishilaveradi. Dastavka, mastavka bo'lsa, bittikda qo'yga qo'shgani ham. Agar Telegram bor, Telegram orqali lakasa tashab beradi, kelib ustida ko'rsalaring, savdolashsalaring zo'r bo'ladi. Qo'shqarish xizmatlari bittadan kommentariy o'zingiz like bosib qo'ysalaring, xursand bo'lamiz. Endi qo'yinglar. Kashdan qo'chqar. Bizcha cho'chqaroq ekan-a? Ha, cho'chqaroq. Ko'klini ham ko'rsatib qo'ying, bo'yni qarang, bo'yni uzunligini. To'g'risini aytsam, rosa tergan ekansizlar-a, ha? Ha? Terilgan. Kashdan ham terilgan ekansizlar, uni qorani ham mana qarang. Xisora bular-a? Xisora. Chichi-chichi. Ochinchi. Ikkinchisi ekan. Ikkinchisi ekan. Sizga ikkinchimi? Ha, men ikkinchisi ekan. Masalan, sizga ham ko'rsatib qo'yaman. Mana xisor qizqanlari xisor, mana kashtani zo'r ekan-da, mashallah, mana qarang. Dumbalarni ham qarang. Saloqda. Ikkinchisidan bu necha kilo? 100 kiloning ustida bu, 100 kiloning ustida bu. Shu 100 kilo plus minus deb qo'rar ekanmiz-da, ha? Ona yoshi 2 yashar. Tortmaganmiz bular. Ko'kirilarni ko'rsatdi, qadam ko'rsatish kerak o'zi qo'chqar. Bo'ylari asosan kesimi. Ha, uzunligi. Uzunligi. Zoti, sifati. Xo'p, chin ochichi. Kallasi boshqacha, ha? Rasi ikkitish bo'ldi. Endi chiqadi. Quloqni bitta ko'rsatib qo'ying, salomni. Mana quloqlari butun. Bu necha bildingiz bular? Ularni kelishamiz. Ustida, ha? Hozir nafet deb. Ha. Har xil mahinda. Ha, kelib qiziqqani kelsa. Ha. Endi asosan zot yo'nalishiga asosiy bo'ladi. Ha, ha. Yo'lda qilib beraverasiz-da, to'g'rimi? Uzoq yillar vaqtda buni, ha? Hamma zot olsin buni. Yaxshi barakasini bersin. Mana qorani ham ko'rsatib qo'yay. Xuddi o'shani qorasidan mana. Mana. Lekin kashtaniz kashtaning sifati ham kuchli ekan-a kashtanda, ha? Qoraga nisbatan, ha? Dumbalari ham, qarang. Yaxshi, barakasini bersin, zo'r. Shoshilaverasizlar, hurmatli birodarlar, zotga qo'chqaroq tarkan ko'kalar. Yo'lida qilib berasizlar. Arzon, haligi nima qilib turib olmaysiz? Yo'q, yo'q. Magazinda qilib turib olmaysiz, xudo xolasa. Maqsad sotish. Bo'ldi, xudo xolasa. Baraka topsa ham. Yaxshi, rahmat. Ketdik. Xo'p, hurmatli birodarlar, bular nima edi? Arashanmidi bular? Edilbaymidi? Arashan. Arashan. O'sha kattalar, ha, bular, ha? Ves og'irlari. Adashmasam 110 kilo chiqadimi? Sekin. 105 kilo. 105 kilo atrofida. Shunday qo'chqirlar. Uzunligi 100. Uzunligi 100. Zot bular qo'za bu-mi? Shuni ochamizmi? Masada o'shin. Endi yoryapti ekan. Ora endi tish buzadi. Orasi ochilyapti ekan, endi tish buziladi. Shunday. Mana qora ham konkret ekanda, qarang. Qora tish buzdimi ekan? Qora ikki tish. Mana qarang. Qora ham ki, hali kashtan basi. Bu boshqa qora, bu qo'yxonada, qo'yxona ichida bog'lab turgan-a bu? Bu o'sha. Bu shu 100 kiloning ustida bo'lsa kerak edi. Masalan 2 yasha. Dumbalari ham joyida ekan. Kallalari qani, kallalar, kallalari. Kallalari ham joyida ekan. Xullas, ko'z tegmasin, yaxshi. Salohida narx aytamizmi? Narx aytamizmi? Bo'ldi, xo'p. Qo'chqarlarni olib kelaylik. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana eski joyimizga olib keldik. Qo'chqarlarni ko'rib bittadan like bosib baho beraverasizlar. Ammo qo'chqarlarga havas qildim men. Terib-terib zo'rlarini olib tushgan ekan. Tojikistondan kelgan shular. Qirg'izistondan kelganmi? Qo'yavering. Mana. Mana jonivorni qarang. Saloqdan shuni yechib bir.
O sarık, o on hareketken. Sarıklar ne için bildin? 7'den kâmi bu. Korez ne için bildin? 6'ya. Koru 6'ya arınmıyon kâmi var mı? Onun sarıklar 7 milyondan kâmi bu. Holatga qarab kelishib o'radi. Yaxshi. Kam buni. Xullas, mana u kashtani ko'rsatganman. Bu kashtdan boshqa. Ko'rdinglarmi? Bu kashtdan boshqa, bular boshqa. Nomeri ayting, nima bor nomeri ayting? 97 lik. Aha. 629. 98 01. Kesalaring, mana shu bola kutib olasiz. O'zingiz kutib olasiz saloqni. Mana shu bola kutib oladi. Telefonlashasizlar, savdolashasizlar. Ha, ustida ketaveradi. Ha. Sizlar. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Qo'chqarish qilib shunda padelista qilib Telegram orqali shunda qorani ushlab turing. Padelista qilib Telegram orqali shunda jo'natib qo'ysalaring, bittadan baho berib, kommentariya fikrlarini bildirsa, biz xursand bo'lib qolamiz. Endi videoda o'chirgim kelmayapti-yu, gap ham topilmayapti-da boshqa. Yaxshi. Yaxshi niyatda olib boqilgan. Qo'yda baraka bo'ladi. Qo'y boqqa, xudo xolasa hech ham kam bo'lmaydi. Qo'yda baraka o'ta ko'p. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Salomat qori bo'pti. Salomat bo'ling. Tinch bo'ling. O'zingiz bersin.